Aziz sizlar uchun Farg'ona mashina bozoriga kelganmiz. Akalar, ko'rishinglar mumkin. Nexia 2, Nexia 1larda xil xildan tanlab chertib chertib olganmiz, akalar. Ko'ringlar. Bank, barter deysizlar, variant deysizlarmi, hammasidan bor. Kimga Kamaz xizmat kerak bo'lsa, akalar, pastda nomerlar qoldirib ketyapmiz. Akalar, telefon qilinglar. Kamazchi g'isht, shevin, мель, песок, qum kerak bo'lgan akalarimiz uchun aloqaga chiqaverasizlar, kelishtirib berishadi. Sog' salomatlikda ko'rishguncha xayr, layk, подписка bo'lib ketinglar, akalar. O'rnashlar 2003 yil Nexia 1 ko'rishlar mumkin, akalar. Kutaman oldingizga. Qani? Borib bir kelaman. Kimga bu? Bir bitta yo'lda bir Chiqadi. Краска qanaqa aka bunda? Betida bor. Betda краска si bor. Ha, Lasetti sizni qo'yib qo'yibsizlar. Ходовой, motor, коробка. Zo'r. Orqasini ochchi, bobo. Kalitlar. Kalitini so'rib aka. Qachon o'zim olaman? Qani, ochingchi, bobo. Oo. Запаска lari bor ekan, тешумка qilingan ekan. Ha, temir balonda. Ko'rishlar mumkin, akalar. Aka, buni bo'lishini qancha qilib berasiz? Seni hurmating bor. Seni hurmating. Arzon qilib beray. Bo'ldi, qancha? Hech pul qilib beray, aytchi. Endi sotadigan sizu. Seni hurmating 28 ga berdim. Oxiri. 28? Bo'laver. Variant bank, barter. 2008 yo'q. Barterchi, barter. Barter Devoga. Devoga, Jiguli, Moskvichdan tashqari. Narigisidan ham qo'shib ol, puli yengilroq. Bo'ldi, aka. Narigisi uchalasi Funtlari bor ekan, ha, mashinani. narsasi bor boshida. Ha, motorlarda ish yo'q, aka. Birgina mana shu. Buni yil nechi, bobo? 2003 buniki. 2003, 1.6 motor, Nexia 2 motor ekan. Gazlari bor, akkumulyator yangi holatda turibdi. Усилитель o'zinikimi? Ha, o'zi. Усилитель o'ziniki. Motor. Motorlar yaxshi, balonlar yangi qo'yib qo'yibsizlar. Краска si qanaqa? Краска si. Краска si bunda ham bor. Ichida. Ham it-bitlarida краска si bor. Чехол полик qo'yishdi, magnitofon bor ekan. Bunisi ham chiqarasiz, Orqasini aka. ochchi. Aha. Buni ham chiqarasiz. Orqasini ochchi. Orqasini oldim. Orqasini oching. Orqasini ochki. Bu orqada ochiladi. Kalit qani? Okey. Zamonishda. Запаска lari bilan. Joyiga qo'y. Запаска lari bilan zamonashlar. Rost rost chiqdi rost. Ha, orqa yurganlaringda yaqinroq bo'lib qolsa, tut deydiganlarigacha bor ekan. Aka, buni qancha deyapsiz endi? Oxirgisi bo'ladigan 2,5 mingga beraman. 2,5? Arzonlashsa 2,5ga beriladi. Aksiya ketyapti. Aksiya ketyaptimi? Ha. Yana 100 dollar uchib berasizmi? Arzonlashlar yana 100 dollar tushdi. Mendan chiqinglar. Bugun aksiya. Motorlarda ish yo'q, aka. Ходовой, motor, коробка. Hech narsa ishi yo'q. Setriyam. Bo'ldi, aka, barter bo'laveradi, bank ham bo'laveradi. Bo'ldi. Narigi yil nechi edi? 14. 14. Aziz omonashlar, 2014 yil, ходовой, motor, коробка larda ishi yo'q mashina. Усилитель o'ziniki. Краска qanaqa bunda? Краска si ham etmadi bor. Пятно chasiga sepib qo'ygansiz. Bo'laveradi, aka. Aziz omonashlar, ko'rishlar mumkin. Yurgani qancha endi buni? Bir 4000. Aka, yurgani qancha buni? Tag'a. Tag'a. 4000. Orqasini ochaymi? Orqasini ochchi. Aka, bu документ chetda bitami? Документ. Документ оформление. Оформление. Bularga yem berasizmi? Bularga yem beriladi. Aziz omondoshlar, bularga yem beriladi. Akalar, запаска si yo'q ekan, a buni? Olib tashladikda. Yo'q, qo'shib berasizlarmi? Ha, qo'shib beramiz. Bo'ldi. Aziz omondoshlar, aloqaga chiqinglar, ballonlar yangi holatda turibdi. Arzon beramiz. Arzon qilib beramiz deyapti ukamiz. Qaysi Transporti. Qancha deyapsiz endi tog'a uni? 3700 dan tushib beraman. Nechta ekani 3700 dan tushib berilar ekan, aziz omondoshlar. Bo'ldi, bank bo'laveradi. Barter ham bo'laveradi. Bo'ldi. Hammasiga endi bitta nomer aytib qo'yasizlar. 90lik Hop, 533 90 533 91 91. 91 91 nomerlarga murojaat qilinglar akalar. Ha. Yana ham kelishtirib berishadi. Ikkinchisini ham yozib oling. Yeting. 91lik 91lik 044 044 23 25. 23 25 nomerlariga murojaat qilaveringlar akalar. Yana ham kelishtirib berishadi. Ha, buni оформление qilib olasizlar, bu ikkalasiga yem beriladi. Mana shu eng qimmati. Aziz omondoshlar, 2001-yil mashina краска qanaqa qaytlardi bor endi? Краска si освежит, to'rtta baloni yangi, Archa qo'yib qo'yibsiz. Motorlari yog' yemaydi. Ha, Чехол poliklari bor ekan. Magnitofon bor. Yurishlari zo'r. Yurishlari zo'r mashinani. Yurishlari mumkin akalar. Aka oldini ochakchi buni. Sharbat joyla sharbat. Yo'q, konditsioner yo'q. Ish yo'qmi aka motorlarda? Yo'q, motorlari yog' yemaydi. Motor ham yemaydi, radiator yangi qo'yib Old orqalari qo'yibsiz. печать buni bularga. Litrlar печать. Joyi bir yorilib netgan emas. Bo'ldi aka. Aka qancha narx qilishdi? Tushib beramiz. O'shanga qarab so'raymiz. Arzonroqlar 2300 qilishdi. Qancha qilib berasiz endi buni tog'a? Benzinda ham yuradi, gazda ham yuradi. Tog'a, 100 talik temir metan. qancha qilib berasiz endi buni tog'a? Qo'shiladi, sotamiz qo'shilsa. Ustiga yuradi. Ustiga yuradi. Bank barter variant Yo'q, naqdga. faqat naqdga. Nomeringizni aytib qo'ying. 93lik 112 71 61. Nomerlarga murojaat qilinglar akalar. Yem berasizmi? Beramiz. Yem beriladi. Aloqaga chiqarasizlar. Aziz omondoshlar, 2009-yil 1.6 motorda ko'rishlar mumkin. Tumbalari yaxshi holatda turibdi. 3 litrlar o'zinikimi aka? 3 litr. Краска si qanaqa endi aka buni? Shahda краска si bor. Шумка qo'yganmi? Yon bo'lsa kerak. Шумка qo'ygan. Мультируль qo'yib qo'yibsiz. Magnitofon, чехол lar, полик, gazdan mashina aka. Ha, temir metan. Aziz omondoshlar, 100 talik temir gazda mashina. Ko'rishinglar mumkin. Aka qancha deyapsiz endi buni? 4000 deyapsiz. Aka tushib berasizmi sen? Qancha endi? Yopishtirib ayting aka. Obunachilarga. 3,5 ga berasizmi? Naqd pul shunday shishtirsaniyman deganiga. Gaplashamiz. Telefon qilishadi aka. Bank barter variant. Yem berasizmi? Yem. Оформление mi? Оформление qilib olishaveradi. Bo'ldi aka. Nomeringizni aytib qo'ying bo'ldi. 94lik 089 09 90. 7 nomerlariga murojaat qilinglar akalar, yana ham tushib berishadi. Aziz obunachilar, Nexia 2 ko'rishlaringlar mumkin. Aziz obunachilar, Nexia 2 emas, 2010-yil mashina ko'rishlaring mumkin. Чехол, полик. Ha, Captiva richag, magnitofon. Yurgani qancha bo'ldi aka? Yurgani 315 ming. 315 ming bo'ldi, aziz obunachilar. Yurgani. Aka, mashina dehqonchilikmi? Aziz obunachilar, ko'rishlar. Hamma o'z joyida, zapaska, zapaska, 90 talik balon. Zapaska 90 talik balondan mashina. Bo'ldi aka. Kraska qanaqa endi? 15-20%. 15-20% kraskasi bor. 3 litr o'zinikimi? O'ziniki. Ходовой motor, korobkalar ish bormi? 1.6 motor. Yemaydi, ходовойda yengil ishi bor. Yengil ishi bor. Ja unaqa nimasi yo'q. Qachiniydi o'zi oladi. Hachimlikda o'zi. Konditsioner ishlaydimi aka? Konditsionerni qo'yish kerak. Qo'yish ishlaydi. Bo'laveradi aka. Shunda hozir radiatorni qo'yish kerak bo'larmi konditsioner? Konditsioner radiatorni qo'ysa, freonini qo'ysa bo'ldi. Bo'ldi aka. Gem berasizmi? Yem beriladi. Qayerda mashinasi edi? Qo'qonni mashinasi. Qo'qonni mashinasi. Bo'ldi aka. Nomeringizni aytib qo'ying. 99 767 22 96 88 437 54 45. Bank barter variant. Xohlovchilarga 18 million banki bor. Agar yo'q, naqd beraman desangiz 3,5 ming bersa o'zimiz yopib beramiz. 3,5 ming bersa, O'zimiz yopib beramiz. aka 3.2 shini ishtirsa nima deganga berasizmi? Yo'q, oxiri 3,5. Oxiri 3,5. Ha, bo'laveradi aka. Telefonga aytilgan telefonga murojaat qilinglar akalar, yana ham tushib berasiz aka. Aziz obunachilar, mashina punti ham bor ekan. Puntini ko'rsatmay ketibmiz. Qo'shib berishadi. Mejgar puntlarda. Rasti. Bo'laveradi. Aziz obunachilar, 2015-yil mashina ko'rishlar mumkin. 3 litr o'zinikimi aka? Motorda bir tomchi yog' yo'q-u. Konditsioner ishlaydimi? Konditsioner cho'tka ishlaydi deyishyapti. Kraska qanaqa? Qanot bilan yurgan qancha bo'ldi? 260 ming. Punti bor ha mashinani. Nejigar punti? Bo'ldi akaxon. Krelo bilan kapotda bor. Bo'laveradi. Chihol, polik, radnoyda turibdi. Archa bilan qo'yib qo'yishibdi. Nomer. Zapaska, ключ. Zamonda gazi bor. Aka qancha deyapsiz buni? 5300 dan tushib beriladi. Aziz obunachilar, 5300 dan 5000 naqd pul beramiz. Beriladi. Bank barter variant bor. Hammasidan bor. Bo'laveradi aka. Gem beraman siz. Yo, afarminami? Afarmindan qilib olishaveradi. Bo'ldi, nomeringizni aytib qo'ying. 93 93lik 982 982 0003. 0003 nomerlariga murojaat qilaverasizlar, aziz obunachilar.